الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أهل الإسلام مؤمن مسلمان برادرلر Büyük Rabbimiz Allah Hak Subhanahu ve Teala'ya çeksiz hamd sanalar bolsun. Allah Teala siz bilen bizge yubargen ulu zat fahri kainat bolgen peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge durudu salavatlar bolsun. Siz bilen biz ümmeti Muhammed'ge hazırı cemaatge Allah'ın rahmeti fazli keremi bolsun. Elhamdülillah bana bugünkü günümüzde Hicri 1443 yıl Ramazan ayını 18. günüde bu mübarek Allah'ın bir baytida yüz görüştürüp genimizge Allah Ta'ala'ya şükranlar bolsun. Demek Ramazan ayının 18. gününü hemen elhamdülillah eda kıldık. Yani 10 gün digende inşallah bugün digede yerteki haytaken de yani o şef idi fitrini kütü etken bulamız. Allah Ta'ala'da mene şükünge hem insan ama sağ salamet, hatırcanlık, dinçilik, digen ulu o nimetlerin üstü de yetme aligimizini berçelerimizi Allah uzun nasip eylegen bolsun. Bugün gülük günde tutken rozalarımızını, kılgen ibadetlerimizini ve okuyduğun teravih namazlarımızını Allah nuksanlarını geçirip hüsnü kabul kıyam olsun. Hızlar bir az fırsatımız varken inşallah demek her gün gidip bir emr-i maruf, nehy-i münker, ilim meclisi kılıp aladigen olsak faydadan halı olmayıdı. Uzun için menfaatli olaydı. Demek bana şu yerde bugün gülük günde Allah'ın beytiğe toplanışlılığımızda mahsat bu nimani alomati desa, ya'ni haqiqiy bir mu'min musulmonni alomati. Ya'ni inson zohiran bir narsani taniydigan bo'lsak, uni ko'rishligi bilan zohiridan unga yo ismini beramiz, yo boshqa qilib taniy olamiz, o'shani alomatidir. Demak, bir narsani alomati zohirga chiqadi, uni nima ekanligini taniymiz. Lekin botiniy narsalar taniy olmaymiz. Shuning uchun günahda ham, savobda ham hamma narsani alomati bo'ladi. Shu alomatiga qarab turib, bu yoki gunoh yoki savobni bilib olamizda. Endi la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh kalimasini aytishlik bu islomga kirishlikning birinchi alomati. Qolgani endi mana shu mu'min musulmonning zimmasidagi o'zini amallarini qilib, u yo gunoh sodir qiladi yoki savobga ega bo'ladi. Shuning uchun mana mu'min musulmonni 7 alomati bor. Mana shu alomat kimda zohir bo'lsa, demak mana shu Allohdan qo'rqishning 7 alomati. Mana shu alomatni o'zimizda mujassam qilib to'plab olishligimiz kerak. Shu narsalarga demak ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Alloh taolo buyurgan narsaga itoat qilishligimiz kerak. Nahiyotlarga bu narsalardan qaytishligimiz kerak. Rasululloh sunnatlariga ergashligimiz kerak. Demak, Allohdan qo'rqishning 7 alomati. Shuni birinchisi shundan iborat ekanki, shu narsalarda ayon bo'ladi. Birinchisi tilida, ya'ni g'iybat, tilini yolg'ondan, ortiqcha gap-so'zlardan tiyadi. Mu'min musulmon odam birinchisi shu ekanki, g'iybatdan, yomon so'zdan, har xil bema'ni gaplardan, ortiqcha gap-so'zdan ham o'zini tiyadi. Birinchisi ekan. Ikkinchisi qornida faqat halol narsalarni yeydi va hojati boricha yeydi. Uchinchisi ko'zida, ya'ni haromga boqmaydi, dunyoga rahmat, rag'bat nazari bilan emas, balki ibrat nazari bilan boqadi bu odam. To'rtinchisi endi qo'lida, ya'ni uni haromga cho'zmaydi qo'lini. Alloh rozi bo'lmagan narsaga qo'lini cho'zmaydi, Allohning to'atidagi ishlarga cho'zadi va uzatadi. Beshincisi oyog'ida. Alloh gunoh qilib qo'ygan ishlarga o'sha oyoqlari orqali qadam bosmaydi. Oltinchisi qalbida, ya'ni qalbdan birodariga, mu'min musulmoniga dushmanlik qilmaydi, qo'yinki hasadchilik qilmaydi, g'azab, yomon illatlarni chiqarib tashlaydi. Mu'min musulmonga nisbatan qalbida. Balki uni o'rniga
mehr, şefkat, muhabbeti uyğutadı. Yettincisi endi taatte. Yani ibadeti fakat Allah'ın yolunda halis niyet bilen buluşluğu kereği buladı. Riyo ve nifakdan saklangan holatda. Mana shu yettita narsani o'zimizda mujassam qilaylik. Buni ziddini qo'ymaylik. Endi boshidan buni tushuntiradigan bo'lsak, yettita alomati, Allohdan qo'rqishni yettita alomati. Birinchisi aytdiki, tilida bo'lar ekan. Ya'ni g'iybat qilmaydi, yolg'on so'zlamaydi va bekorchi gapni gapirmaydi. Endi bekorchi gap ham odamni lag'vga qarab sekin-sekin bekorchi narsalarga o'yin-kulgiga qarab torta boshlaydi. Uni o'rniga balki nima qilishligi kerak? Allohni zikrida bo'lish kerak. Payg'ambar alayhissalomning huzurlarida sahobiyalar o'tirishardi. Menga bir narsalarni vasiyat qiling Rasululloh. Men shu amalni qilsam Allohni roziligini topay. Vasiyat qiling deyishardi. Endi Makka ahli juda endi Quraysh ahli, Makka ahli juda hali so'zamol, ya'ni lug'ati boy xalq bo'lgan. Endi shaharlik bo'lgan. Lekin Arabi bitta odam bordi ichlarida. U qishlardan, cho'ldan kelgan odam aytadi: "Yo Rasululloh, men ko'pam shaharliklar tilini tushunavermayman. Menga oddiy qilib tushuntiring. Bularga yuklagan og'ir, haligi tushmaydigan amal bo'lsa, eng oddiy, sodda qilib tushuntiringki, yuklangki menga bitta vasiyat qilib bering, shuni qilsam bo'ldi. Alloh roziligini toping." Deganda Rasululloh unga nisbatan aytdilarki, "Unday bo'ladigan bo'lsa, tiling doimo Allohni zikrida nam bo'lsin." Osonmi shu? Doimo Allohni zikr qilib yuraveraylik bekor so'zdan ko'ra, birinchisi shu, tilimizda bo'lsin. Endi mana shu ortiqcha gap so'zdan ko'ra Allohu akbar, subhanalloh, alhamdulillah degan kalimalar aytib yuraversak, oxir borib qalbimiz har bir yuragimiz urgan ursa, Allohu akbar deb uraydigan bo'lib qoladi. Shunday qilib nafsimizni tarbiyalashligimiz kerak. Jasadimizni shunday qilib tarbiyalaylik. Alloh taolo Qur'oni Karimda mana Hucurat surasının 12. ayetinde merhamet kıladı ki ya eyyuhellezine amenu iştenibu kesiran minezzan inne ba'za zan isim ve la tecessesu ve la yağtab ba'zukum ba'za ayuhibbu ahadukum en ye'kule lehme ahihi meyten fekerihumu ve attaqullaha innallaha tevvabur rahim. Yani Allah Teala ne demekte? Ey iman kiltirgeller yani ko'p gumon qilinishdan saqlaninglar. Ha, birovni haqida bu qanaqaki, nimaki, bu savobmi, bu qilgan ishi nimaki deb birov haqida ko'p gumon qilaveringlar. Nafaqat birov haqida, umuman gumondan, shubhadan yiroq bo'lish kerak musulmonlar. Gumondan gumon qilmang deydi Alloh taolo. Inna ba'zi zonni ismi. Albatta ba'zi gumonlar gunohdir. Gumon qilmanglar birov haqida. Biroq o'tib ketsa bu qayoqqa ketyapti ekan? Nima qilarkin bu borib? Ayniqsa bir ayollar haqida birortasini yolg'iz ko'rib qolsak, bugungi kunda bir urchib ketgan nimada? Bu qayoqqa ketyapti ekan bu ayol? Nima qilarkin bu? Qayoqqa borarkin? Mana shunday gap-so'zlar ko'payib ketdi. To'rtta beshta ulfatlar bitta bo'ladi-da, bittasi o'tib qolsa erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, tema o'shanga aylanib ketadi. Bu haqida g'iybat, gumon, shubhalar mana shunday. Uni o'rniga balki tilda Allohni zikr bilan nam qilaylik. Demak, vala tajassasu deydi Alloh taolo, ya'ni josuslik qilmang. Josusni bilamiz. U gapni bu yoqqa toshib, bu gapni u yoqqa toshib, bu yon bir haligi oyloqchiga o'xshab mana shunaqalar ham qilmaslik kerak ekan. Vala yatab ba'dukum ba'du va bir-birlaringizni mutlaqo g'iybat qilmang deydi Alloh taolo. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh deydi Alloh taolo. Oyo musulmon odam o'zini birodarini go'shtini yeyishlikni yaxshi ko'radimi deyapti Alloh taolo. Demak, g'iybat qiladigan bo'lsangiz, o'sha odamni go'shtini yeyishlik bilan barobar bo'lar ekan. Ehtiyot bo'laylik. Oyat buni tasdig'ini aytyapti. Siz birovni g'iybat qilsangiz, g'iybat qilsa nimasi? O'sha odamni yo'qligida gapirilgan gap u odamga yoqmadimi? U g'iybat bo'ladi. Sifati bo'lsa ham unga yoqmadi, o'sha amal bor unda, lekin shunaqa shunaqa deydi, u yoqmadi. O'sha g'iybat. Agar u sifat unda bo'lmasa, u tuhmat bo'ladi. Ham bu g'iybat, ham tuhmat. Buni gunohi ikki karra oshaveradi. Endi
sizler onu fekerihtumu, endi sizler bunu yaman köresizler o deydi. Bəs endi yaman körgenimizden ki, gıybet demeydi. Vattakullah, Allah Ta'ala'ya takva kılın. İnna Allaha tevvabur rahim. Elbette Allah Ta'ala tevbelerini kabul kılgıcı ve mihriban zattır deyip Allah Ta'ala merhamet kılıyordu. Birincisi şu, gıybetten, tuhmetten, haliye yaman gep sözlerden özümüzü ihtiyat edin. İkincisi karnede. Endi mene Allah Teala ulu nimetlerden üstüne bizi nimet koydu. Allah Teala bizi nimetlerden üstüne, cüde kette nimetlerden üstüne nimetlendirip koydu ezler. Yeni bana şey yiyişte, istimal kılıçliği de hayırdan top yapız, nimeni istimal kılı yapız, bünge ihtiyat buluyor. Allah Teala merhamet kıladı ki, Ya eyyühellezine amanu kulu min tayyibati ma razaknakum. وَشْكُرُوا لِلّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ اِيَّهُ تَعْبُدُونَ Yani ey iman keltirgenler, sizlerge rızk kılıp bergen pak nerselerimizden istimal kılınlar dedi, yenler dedi. Ve Allah'a şükür kılınlar, eğer o zatki ibadet kıladigen bulsanızlar. Bana iftarının mahallini bir gözümüze aldı ki keltireyli azlar. Başka aylarda bulmaki nerselerde Allah rahimli mehribazat iken de bu kayırda geliyor bu nimetler. Hayran kalamız. Demek mana şu nimetlerde gözümüzü aldığımızı keltirip pak halal nerselerde evvela kasıpkarga itibar kılaylı hatta kasıpkar kıl kandı topu yapız şunu karnımızda halalı pak kılıp Allah Ta'ala nimetlerden kirgizeyli. Mana şu nimetlerde şükür kılaylı azizler. Bugünkü günde bu ulu nimetlerde üstü durarak yalnız şükür kılaylı. Eğer Allah'a ibadet kılıyız mı? Şükür kılıyız. Yani her yılı bana şu nimelerde Arap memleketlerde bana fetva verici alimlerimiz, başkalarımız yine bütün dünya boyunca fetva verici allameler var. Bana şunlar ki dünya boyunca savallar geliyor. Bunu internet armağı okuyan meselelerin geri. Somalilik bir insondan xat kelgan. Men buni bir 3-4 yil oldin ko'rgan edim. Shu yaqinda yana shu ekran yuzida telefonlarda yana paydo bo'ldi. Ta'sirchan voqea edi. O'zi xatni u shayx o'qiyaptiki, biz somalilikmiz. Ey muftiy hazratlari, bizga bir fatvo bersangiz. Biz bugünkü Ramazan ayda turibmiz, Ramazan ayda ro'zani tutyapmiz. Ramazan ayda ro'zani tutyapmiz, lekin biz yeyishlikka, ertalab saharlik qilishimizga va kechasi bor iftorlik qilishlikka hech vaqoimiz yo'q. Shunday holatda ro'za tutsak, ro'zamiz qabul bo'laveradimi deb savol o'qidi. Hali shayx bunga chidab turolmasdan yig'lab yubordi haligini ko'rib turib. Azizler, bugünkü günde şükür kılıyordu. Şimdi vatanda yaşayıp biz, hemen derselerimiz tokin, saçın. Dasturhanda ne matur gelmişse bugünkü günde uşan diye kapketi yaptı. Bu nimet köründe. Şükür kısı, layın şeker bümün aziden nekum. Eğer şükür kılıyordu, yani Allah ziyade kıl, bir orada ki. Şimdi, üçüncü sayıda ne yaptı ki? Közede. Yani haramge közene bakmasın. Dünyaya rağbet nazarı bilen de, belki ibret nazarı bilen bakışlıgımız gerek. Her bir nesliğe bak değil mi? Bunu ibret alışlıgımız gerek. O şey nesliğe. İbret alıyla yazılır. Allah Ta'ala ayda Kullil mu'minine yazur min absarihim ve yahfizu furucahum zâlike ezgâ lekum inna allâha habirun bina yasna'un. Yani Peygamber aleyhisselam'a ettin ki müminlerge ayetin közlerini tilsinler. Közlerini tilsinler ve farclarını saklasınlar. Ana şu kullar için paktır. Elbette Allah nime hınar kılayetkenlerden haberdar zattır dedi. Azler bu közümüz âli ulu nimet. Şu közümüzü bugün gülü gündü bir an en hani, onları iyileşeyken kendime bunu yaptı. Közümüzü aynası begona ayollardan Allah haram qilgan narsalardan tiyelik. Bu ko'z endi qatga qarash ekanda boqavermaylik. Mayli endi begona ayolga ko'z tushadigan bo'lsa, nazar boqadigan bo'lsa, endi bir marta ko'zimiz tushsa bo'ldi. Boshqa qaytib yana qaramaylik, ikkinchi gunoh bo'ladi. Mayli bitta avrat ochib o'tib ketayotgandir. Bir marta ko'zingiz tushdi, endi bu gunohmi gunoh emasmi?
Nagihon tushgan ko'zda bu gunoh yo'q. Lekin undan yana rag'bat nazar bilan yana qaraydigan bo'lsak, ana o'sha gunoh bo'ladi. Qaytib qaramasligimiz kerak. Endi azizlar, halol rizq haqida gapiradigan bo'lsak, Abdulloh ibn Tustariyni bir chiroyli gaplari bor ekan. Harom yeydigan odamni tana a'zolari xohlasa xohlamasa gunohga olib boraverar ekan. Halol narsani yeydigan odamniki esa toatda bo'lar ekan. Agar halol narsalarni yeyadigan bo'lsak, bu tanamiz, jasadimiz haromga, gunohga yetaverar ekan. Agar halol pokda rizqlanadigan bo'lsak, u jasad endi faqat toatda turar ekan. Endi to'rtinchisi odamni qo'li ekan. Qo'li, odamni qo'li ya'ni uni haromga cho'zmaslik kerak. Allohni toatiga cho'zishlik kerak. Insonlar qo'lini. Mana Yasin surasida Alloh taolo nima dedi? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim va tukallimuna aydihim va tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Bugun ularning og'zilariga muhr qo'yib qo'yamiz dedi. Ya'ni qiyomatda Xudoni huzuriga borganimizda bizni mana bu og'izlarimiz gapirolmaydi, qilgan gunohlarimizni tan olmaydi hamda kerak bo'lsa. Lekin bu kunda og'zimizni Alloh taolo muhrlab qo'yar ekan, qilib o'tgan ishlari haqida bizga qo'llari, so'zlar, oyoqlari guvohlik beradi deydi Alloh taolo. Qo'llarimizni haromga cho'zganmizmi? Oyoqlarimiz bilan haromga borganmizmi? Qo'llarimiz aytar ekan, men bilan mana shu ushlagan edi. Men bilan mana shu gunoh sodir bo'lgan joyga borgan edi deb shular guvohlik berar ekan. Biz hech narsa deyolmas ekanmiz. Shuning uchun azizlar, bugungilik kunda mana shu Alloh harom qilgan narsalarni ustida ehtiyot bo'laylik. Alloh harom qilgan joylarga borishlikda oyoqlarimizni tiyaylik. Balki buni ibodatda Allohni ibodatiga cho'zaylik. Ba'zi bir joyda azizlar ko'zlarimiz tushib qoladi. Allohdan mana aytyapmiz, ko'zida, qo'lida, qornida, toatida Allohdan qo'rqish kerak deyapmiz. Shu Allohdan qo'rqishning alomati ekan. Ba'zi birlarni ko'ramiz, yaqqol isyonda turadi. Masalan, endi bir al-harom narsani sotadigan joyga kiradida, xuddi birov ko'rmasin deb turib uni bir qora salafanlarga hali xamirni o'rab chiqib, arodiyimiz nima desa shuni o'rab chiqib, birov ko'rmasin deb, gohida hali yo'lda magazinlardan chiqayotganlarda yo'lda mashinadan o'tib ketyapsa, bizga ko'z tushib qolsa, darrov qo'yniga tiqadi. Nima qiladi bizdan bu yashirib? Olamlarning Robbisi buyuk Alloh taolodan yashirmagan bizdan nima qiladi yashirib? Mana shular uchun ertaga inshaalloh og'zini Alloh taolo muhrlab qo'yib, oyog'i va qo'li guvohlik beradi. Men bilan shu aro magazinga boruvdim, mana shu qo'lim men bilan shu arolarni olib o'sha to'stlarda aytib turib ichavdi. Mana endi Alloh nima qilsang o'zing jazolaverasan deydi. U aytish shart emas. Agar o'ziga qo'yib bersa tan olmaydi banda. Shuning uchun guvohlikni qo'l oyoqlarimizga berib qo'yadi. Bunda ehtiyot bo'laylik. Endi mana oltinchisi qalbida ekan. Ya'ni qalbida birodariga dushmanlik qilmaslik kerak, hasadchilik qilmaslik kerak, g'azab, yomon illatlarni chiqarib tashlashlik kerak. Mana hasad eng yomon illatdir deydi. Hasad haqida gapiradigan bo'lsak, mana Shayx Zulfiqor Ahmad Naqshbandiyni, mana bugungi kunda allomai zamonlardan shu zot aytgan, hasad shunday narsaki, hasad uni ichgan odam, hasadni ichgan odam shunday zaharki, boshqani o'limini kutib yashaydi. Hasadni o'zi biz zahar ekan, o'zimiz ichdik-ku, lekin biz o'lishni o'rniga boshqasini o'limini kutib yashar ekanmiz. Shunday yomon narsa ekan. Shuning uchun hasad qilmaylik azizlar. Hasadni mana aytib o'tdik, kimlarga hasad qilishlik kerak kecha kunda. Shuning uchun qalbimizdan bunaqa narsalarni chiqarib tashlashlik kerak ekan. Balki mo'min musulmonga nisbatan mehr, shafqat, yaxshi narsalarni o'ylab chiqarishligimiz kerak ekan. Endi oxirgisi toatda, ibodatda mustahkam bo'lishlik kerak ekan. Faqat Allohning yo'lida xolis bo'lishligimiz kerak azizlar.
riyo va nifoqdan saqlangan holatda ibodat qilishligimiz kerak Robbimizga. Mana mana shu xolis kelib turibmiz. Va ko'cha ko'yda baqir chaqir qilib men tarovatga ketyapman, men masjidga ketyapman deganimiz yo'q. Allohdan qo'rqishli alomati bittasi shu. Allohni baytiga kelyapsizmi? Demak, Allohga itoatda turibsiz. Riyo yo'q qalbingizda. Ramazonda tutyapsiz. Mana tarovihlarga kelyapsiz. Bu Allohdan qo'rqishlikni alomati. Demak, mana shunaqa narsalarni qalbimizda ko'paytirishligimiz kerak. Mana shu narsalarni azizlar riyodi, mana shu narsalarni chiqarib tashlashlik kerak. Mana Tahonaviy hazratlari aytganlar. Riyo yaxshilikni boshqalar ko'rsini uchun qilishdir. Riyo o'zi yaxshiligini boshqalar ko'rsin uchun qilish ekanda. Masalan, bitta yaxshi ehson qilsangiz, mana ko'rib qo'ysin birov deb ehson qilsangiz, bu riyo bo'lib qoladi. Xolis niyat va ixlos bilan unda aslida haqiqiy mu'min musulmonda xolis niyat bilan beriladi. Haqiqiy niyat bilan beriladi. O'shanda riyo bo'lmaydi. Yo bo'lmasa mana Ibn Hajar Asqaloniy riyo haqida aytgan ekan. Riyo odamlar ko'rib egasini maqtashlari uchun ibodatni izhor qilishdir degan ekanlar. Ibodatni, moliyaviy ibodatni, zakotni, hajni shu odamlar ko'rsin uchun, meni maqtasin uchun qilsa, bu albatta riyo. Qabul bo'lmaydi bu amallar. Mana shulardan ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Demak, azizlar, mana shu narsalarni bildik. Mana shu narsalarning ustida qoyim turaylik. Mana shuning uchun Abu Said roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytgan ekanlar. Odamzod mana har kuni uyg'onar ekanmiz o'ziga bitta vazifa qilib olsa. Qanday vazifa desa, iza asbaha ibnu adam qolat a'zohu lil lisan. Agar erta tong otadigan bo'lsa, odamlarda mana a'zolarimiz bor. Qo'l, oyoq, butun necha ming xil a'zoyimiz bo'lsa, mana shu a'zoyimiz tilimiz uchun aytar ekanda, ittaqillaha fina. Alloh taolodan bizi haqqimizda qo'rqqin, taqvo qilgin bizi haqqimizda. In istaqomna. Agar sen to'g'ri turadigan bo'lsang, biz ham to'g'ri turamiz. Tilimiz aytar ekanda. Va in iyovajatta iyovajatna. Agar sen egri bo'ladigan bo'lsang, biz ham egri bo'lamiz. O'shancha haligi uni Alloh taolodan qo'rqishlikdan bitta alomati tilni ehtiyot qilish ekan. Demak, ertala hamma a'zoyimiz tilimizga murojaat bilan chiqadi, to'g'ri turgin. Sen to'g'ri bo'lsang, biz ham to'g'ri turamiz. Agar sen egri bo'lsang, biz ham egri bo'lamiz. Shuning uchun tilimizni ehtiyot qilaylik. Shuning uchun hali Arobiy Rasulullohdan eng oddiyini ayting menga, vasiyat qiling deganidek, Rasululloh aytganlardek, doim tiling Robbingni zikri bilan yo'l bo'lsin deganlaridek, tilimizni Alloh taoloning zikri bilan nam qilaylik. Alloh taolo barchalarimizni bu oylarda qilayotgan taat ibodatlarimizni, ro'zalarimizni, iftorliklarimizni Alloh qabul qilgan bo'lsin. Tilimizni doimo Alloh taoloning zikrida bo'lishligini nasib aylagan bo'lsin. Tilimizni shunga o'rgataylik va dilimiz ham bir kun borib shunga qoim turadi. Alloh taolo barchalarimizni o'zi sirot mustaqimda adashtirmasin. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin va alhamdulillahi robbil alamin.